أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Qirg'iziston muftiyatining masjidlarda juma kungi ma'ruzalarni qirg'iz yoki rus tilidagina olib borish kerakligi to'g'risidagi qarori dindorlar orasida turli qarama-qarshi fikrlarni paydo qildi. Mavzu tafsilotlari bilan O'shdan men Sherzod. Qirg'iziston muftisi Maqsadbek To'xtomoshov tomonidan imzolangan qarorga asosan qirg'iz bo'lmagan boshqa millatdagi aholi yashovchi hududlardagi masjidlarda ham juma ma'ruzalari qirg'izcha, zarur hollarda esa rus tilida aytilishi shart. Muftiyatning fatvo bo'limi rahbari Ravshan Iratov bu qaror davlat tilini qo'llab-quvvatlash maqsadida qabul qilinganini aytdi. Juma namozida namoz o'qiganlarning ichida jalang'ilib bir ulug' tilni o'kildir emasda. Juma namozida namozxonlar orasida turli millat vakillari bo'ladi. Qirg'izistonda qirg'iz tili millatlararo aloqa tili bo'lib hisoblanadi. Imomlar bilmasa ham kelajakda biladi, o'rganadi. Imomlar tilni bilmasa endi biladi, o'rganadi. Shu turtki bo'ladi dedi muftiyat xodimi. Mazkur qaror dindorlar orasida turli qarama-qarshi fikrlarni paydo qildi. Ijtimoiy tarmoqlarda ushbu qarorni to'g'ri deb hisoblaganlar hamda muftiyatni millatchilikda ayblaganlar o'rtasida qizg'in bahslar bo'lmoqda. Erting Alloh subhanahu va taolo qiyomat kunida so'raydi, din bu omonat, omonatni yetkiruvchi ne omonat? Maldar qildinglar desam ne deysinglar tug'andar? Yo'q, biz dinni emas, tilni yetkirdik deysinglarmi? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Musulmon birodarlar, men qoziyatda, muftiyatda, din boshqarmasida ishlovchilarga bir so'zim bor edi. Ertaga Alloh subhanahu va taolo din bu omonat. Omonatni yetkazish uchun nima qildinglar desa, nima deysizlar? Yo'q, biz dinni emas, tilni yetkazdik deysizlarmi? Jamoatchilikning o'ziga qo'yib beringlar. Qaysi imomni qo'yish, qaysi tilda masala qilishni jamoatchilik o'zi hal qilib oladi, deydi ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilaridan biri. Ayni paytda boshqa millatdagi imomlar ham bu talabga norozilik bildirmoqda. Ismini aytishimizni istamagan o'zbek imomlardan birining aytishicha, bunday talab qo'yishdan avval boshqa ishlar qilinishi kerak edi. Hozir anasi birdaniga to'satdan buyruqni chiqishligi menimcha sal ertaroq deb o'ylayman. Diniy so'zlarda gapirishda, yetkazishlikda, tushunishlikda muammolar bo'lishi mumkin. Shuning uchun biz masalan o'zbek imomlari, qirg'iz tilini hali yaxshi bilmagan imomlar diniy so'zlarni yetkazayotganda to'g'ri yetkaza olamizmi? Buni eshitayotgan odamlar to'g'ri tushunadimi, tushunmaydimi? Shu yerda bir ozgina o'ylantirib qo'yadigan joylari bo'lyapti. Lekin hozirgi davrda endi bosqichmi, bosqich o'tkazish kerakmi degan deb o'zimni shaxsiy fikrim. Deydi suhbatdosh. Inson huquqlari himoyachisi Aziz Abdurasulov esa muftiyatning qarori qayta ko'rib chiqilishi kerak deb hisoblaydi. Qirg'izistonda mechitlarga borgan ulutlarda mana turklar bor, cho'g'u yashagandardan uyg'urlar bor, dungandar bor, o'zbek ulutundagilar bor, kerak bo'lsa tatar ulutundagilar bor. Din bilan davlat bir-biridan ajratilgan. Qirg'izistonda masjidlarga borayotgan namozxonlar orasida turklar bor, uyg'urlar bor, dunganlar, o'zbeklar, tatarlar bor. Ular zich yashaydigan hududlarda joylashgan masjidlarda o'z tilida ma'ruza etish huquqiga ega. Mamlakatimizda Millatlararo munosabatlar davlat agentligi bor. Mana shu agentlik Davlat din ishlari bo'yicha komissiya, muftiyat, prezident qoshidagi maxsus diniy masalalar bilan shug'ullanuvchi bo'lim bilan hamkorlikda bu masalani qayta ko'rilib, qaror o'zgartiriladi deb o'ylayman, deydi huquq faoli.